Damn. Damn. Abre la boca. ¿Qué? ¿Qué lo? ¿Qué? Muster. Ay, donatorlaringda bizlarga tushun pul daxoya bo'lish kerak. Shvetsiya bankda kassir bo'lish kerak. Tushunyapsanmi? Shvetsiya bankda direktori. Ko'tta ketma. Davay, ursin, ursin akalar. Ay, ursin. Uralmaydi bu shotni ko'rib. Tushundingmi? Tushundingmi? Anami. Aniq. Mana, mana, mana. Mana, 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 mana. Pul kerak, pul, mana. Puling yetmaydi, mana. Ke. Voy bilay. Ke, ursin. Pul kerak. Pul kerak. Peshonangga boshqa narsa bilan uradi. Qo'y, pul haqida gapirma. Javob, yutolmaysan. Yutolmaysan. Atvichayu. Atvichayu, yutolmaysan. Atvichayu. Donatorlaringda puli tugadi, ketdi. Bo'ldi. Qarzga almas so'rayapti hozir. Qarzga almas so'rab beringlar, Rashidlar o'yapti. Ha? Kinyastola azlari bezarim. Qani? Alo, og'a qani? Ha? Qani og'a, shotni ko'ryapsanmi? Qani? Qani og'a? Qani? Qani akalaring bormi? Qani? Voy bechora. Qani negina? Qani? Qani, tog'alar yo'qmi? Qani? Ha? Qani yo'qmi? Ha? Oxirda urvormanglar, bir rubr qilib yana oxirda mushik bo'lib o'ynang og'a. Lob so'rangmi, lobga kel. Tushundingmi? Qani? Qani og'a, qani? Qani og'ajon, mahma. Qani, mahma, mahma, mahma. Farata, eta Rashid family. Menga, meni oldimga kelmanglar senlar, battle o'ynayman Rashidni. Musurlar biladi, ey. Meni biladi, bilib turib, oilamni bilib turib men bilan o'ynayman deysanlarmi, jalab? Nima deyapsan, og'a? Qani og'a? Qanisan, og'a? Ha? Qanisan, og'a? Qani? Ketdi. Bu shotga hozir bir 200 dollarlar, 200 dollarlik almas bo'lsa yetib kela olasan. Ungacha yetib kela olmaysan. Tushunasanmi? Ha, musursan, ha? Musursan. Hozir musurligingni tan oldirib turaman. Tushundingmi? Ko'chsan sen, chista yalaqsan. Hamma donatorda podarkasin, op, mana. Farata, farata, azali dazal. Qani, qani. Qani, qani, qani. Qani. Qani yo'qmi? Yo'qmi, musir? Men bilan turib loppa-lop o'ynama, jalab. Abror aka, tushunyapsanmi? Gandon, sen niktosan bizni oilani oldida bilad. Tushundingmi? Yekkalangan qo'ttog'im, ikkalangan quyet qilasan bilan. Kimsan sen musirlar bilan? Ha, gandon. Yo'q, ha, tur uningda. Tur uningda. Birinchi raund, birinchi shart meni eshit. Eshitinglar meni diqqatli bilan. Og'alarim rahmat, azari bazarlar. Ha, sizlarga azartni men azart qo'yib beraman. To'xtanglar, salgina o'yin sal ochib, aktivlar ochsin. Harromi, harromi azart qilib beraman sizlarga. Meni yana xafa qilmanglar, donator tog'alar, bilasizlar, men provokatorman. Prost ikki tomonga ham o'yin bo'lsin deb gapiraman bu gaplarni. Xafa bo'lmanglar, men gapiraveraman, xo'p? Hamma ikki tomonga ham hurmat qilaman. Prosta o'yin bo'lsin. Provokatsiya qilish kerak-da, bular ham non ishlasin, bu gandonlar ham o'tiravermaydi-yu. Aka, yo'q, aka jondim. Og'a, siz kerak, donatorlar urush kerak. Ishlaydigan nomer. O'tag'im bor, seni kim bor? Seni nomerga kerak. Ishla, og'a. Sizga tizon qilib gapim bor sizga. Og'a, birinchi shart, ash iPhone'ingni tualetda tishlikka tashla unitazni. Ikkinchi shart, unitazdan bir piyola suv olib kallangdan quy. Qutani kesib tashla. Boshla. Qara, lekin blok qiladi unitaz ko'rsatsam, unitazga tiqib olaman, qarab tur. Yo'q, qara. Unitaz ko'rsatsam to'xtat. Tiqvama, qara, tashla, quloq ketib tushsin. Ko'rsat. Qara, qara. Quloq. Qarab tur. Qarab tur. Qani suv ham, qani ket, so. Qarab tur. Mana. Qara. O, ana monster endi shunda gaplash, ko'rdingmi, sen puqsan. 15 ha? 15 ha? 15. 15. 15. Nima qilasan? Puqsan sen, puq, puq. Puqsan. Ko'rdingmi, puqingni ishlatib yurasan sen. Negin jon? Yaxshimisiz, negin? Ishlay joydami? Nega eshit? Birinchi gap. Og'a, telefonimizni gap qilib to'xtab turing. 93lik. Keyin nima qilyapti bular? 281 55 55.
Mısır gelip uzun çıkan joydan ishlab turing. Shartta turing. Shartta turing. Birinchi shart, ikkita inchangga qara, ikkita inchangga ikkita tuxum sop, borib eshikka sindirasan, poq ketib inchangni og'sin. Ikkinchi shart butilkaga o'tirasan. Uchinchi shart 10 mingdan bitta jun olasan. Bu. Boshla. To'rtinchisini ayting. Alloh rozi bo'lsin. A? Ali. To'rtinchi shart balkonda 3000 odam turibdi. 3000 odamga siktirasan. Qayerda bo'lsa? Dubayda bo'lsa, Dubayda, Amerika bo'lsa, uchib yurib siktirib yuraverasan. Bu gandolar nimani kelishyapti, og'alar? Almaz bersinmi qarzga deyap, qaranglar. Men bildim. Niginan donatori qarzga almaz so'rayapti. Mana og'adan juma kunigacha Amerikada bo'lsa, juma kuni oylik tushadi. Berishyapti. Kelishyapti balkon. Mana og'adan almaz olib. Tashvoringmi? Topdimmi? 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 Ana, meni tutmoqchi. To'g'ri, mayli, sikinglar. Tur, birinchi shart inchang ikkita tuxum, ikkinchi shart butilkaga uchun sot 10 mingdan jinob ko'rsat. Bo, go. Paketda. Davay tuxum sindir. Tur, eshikka sindir tuxum in manang bilan. Keragi bor. Paketdami? Yo'q. Meni asamga o'ynama. Ikkita tuxum sot. Tur. Paketda sindirma, chin ko'ngildan qil. Manangda sindir. Ux, mama chasidan. Mamna qilib sindiringmi, mamna? Taparoza? Mamna zo berasan qarzga. Ha, ha. Ha, ana shuni qisindirasan, ha. Ochmasdan sindir. Ha, tez bo'l. Ichiga qo'yib, mashyerga. Bu to'ro yo'qni Samarqandga kelgan. To'xta, og'a. Mashyerga oqqani ko'rasan. Ha, to'ro yo'q. Ey, menga qara, nigina to'ro. Ey, to'ro yo'qdan Samarqandga kelganingda mamang uncha katta emas. Rashidan. Ha, hop, hop, bo'ldi, gapirma. Tur, tur, tur. Hop, Alloh rozi bo'lsin. Ha, yaxshi balkon bular, anoq qilmanglar. Anoq qilmanglar balkon, yaxshi bo'ladi. Yaxshi qiz bu. Juda yaxshi qiz, hurmat qilaman men uni. Tushunyapsizmi? Zo'r qiz. Donatorga aytdi, hozir qarzga arqa bo'lyapti og'adan. Men bilaman. Emni chek o'tkazishmi? Ichida nima o'ynayapti? Topdimmi? Og'a topdimmi yo'qmi? Topdimmi? Aldamayman. Qutdam yursan. Kallangga qutdam. Davay. Nega ishkiydi? Nega ishki? Aydan ayda ifdan keldi. Tortaman, ota tirishim yo'q edi. Topangiz. To'qiyvanga dedi. Yo, tortma g'uchini. Tortma. Tortma. Men bunda o gapim. Tortma, tortma, tortma og'a. G'uchini tort. Uh, uh. Ana, ana. Uh, jim-jim, mamani qara. Qani, qani. Voy, bilad. Chiq ketdi. Bo'ldi. Uh, voy. Qani, qani. Bundayroq tur. To'xta, og'sin. Bundayroq kel, ey, jalab, yaroqki qanchiqcha. Voy, mamangni sikki. Qara, ko'rsatdi. Ko'rsatib tur. Mazaxtir. Biyaqa qara! Biyaqa qara, biyaqa qara. Bula. Ali, qaraysan? Balkon. To'xtanglar, endi buni yechintiraman men asta-asta, azar shoshmay turinglar. Yechintirib, butilkaga o'tkazaman men bular. Ikkalar. Blokka ketdi. Blokka ketdi. Nima o'tirmaysan, qotta o'tirasan? E? Alloh rozi bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Endi keyingisi kim? Keyingi jalablar ulaymiz. Keyingilarni. Keyingilarni ulaymiz. Tez-tez. Tez-tez bunga. Bu pidara butilkaga o'tirmaymiz. Qo'toqqa o'tirgan zarur gandon. E buyinganingiz. Kecha nima qildi? Bilat ey. Ichlarim yonyapti da bilat. Yo'mi bilat? 10 minut. Hop. 10 minut. Tort, muxlislar, muxlislar yo'llab. Qotodan tortayman. Tort. GG 777. Farog' azar bazar qanday? Ha. Tinchmi? Nimaga? Og'a, ko'tligin sherdan ma'lumda bilasanmi? Ko'tsan. Qotonga omlarning orqasidan pul ishlayapsanmi? Ha? Ha? Zo'r, zo'r aka. Ha? Nima omlarning orqasidan pul ishlayapsan? Ha?
Eh, ki vardın. Anlar da arkasına oturup aktif yığıp pul işleysen sen ulardı. Ulardı. Ulardı donatörü kese bu padaka soruydu. Para uğrayın. Kapatağım abi. Bir derazda bu sustuydu bu. Kellenin kutağım. Sükeme. Dünya koy. Çünün mü? Ki? Samarkand'a ki? Ozu kakras kışkıyla yaptı. Pul gerek. Ur. Bir uruşun 5000 dolar. 10000 bora. Ki? Ki? Maşının centrağında, Toşkin'de üyelerini satasın. Küt. Nişasını kımayıp da kütüge sıktım ben. Ki? Mane? Min manzılımda eteyim mi? Ki? Kilalasan mı? Ki? Min terpileme. Gendon. Ki? Aşı üyelerin, maşınların hemen terpilerin korkasın. Ki? Ur. Anmem namı git. Ağzınge kota ağam. Bunun üstü yot kızı tıkıp taşta büyünemi gitsin. Ki? Ur. Ki? Kelal madem ki neçin madde su gittim Toşkin'den 300 kilometr ki? 2 saatli yol ki? Kulum yok ah gando. Senge bir yerde gen kulum yok. Ki? Ha? Bir olmuyorsan. Ben yakında bir tane o nümeydan oluk bola urup koydu Toşkin'deki bola. Urup koydu Toşkin'e borge baktım. Yot aldım Toşkin'de. Şaşlı kop geldi, tabak kop, onarsanız kız çıkılıp gittim şampunu çorup. Yot olamam bokasın. Sen şampun içersen, minge pulingi alıp gelesen banisaga. Kiyin arizamını kaytarı varma, tandır, şaşlik, somsa. Hemen nasıl alıp gelesen, gandon. Yekalene kutlarım. Ki, ur, Toşkin'e borayım, uresam mı? Uresam, sök onamdan, sök. Sök onamdan, sök. Sök onamdan gandon, sök de yapam. Sök, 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 sök onamdan. Müzik mi sen, sök. Yok, kutlarım, yok kutlarım diye. Sök. Sök miyim ben? Sök. Sök miyim ben? Sök doğamam. Sök onamdan. Sök. En birinci sök. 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 Onamdan sök. İzzat sakır. İzzat sakır. İzzat sakır bile. Sök. Dinle akır. Ya. Kutlarım ne ye? Ağzıngiz. Ki. He ağzı bedeni. Ye. Kurtta bolan kop üyelmiysen mi? Yoş bolan üstten yazışkıya. Kurtta bolan kop üyelmiysen mi? Kırkka kırıp. Yazışkıya. Vicdanın kanı kabul kılı yaptı. Nage sök yaptı mı sana? Hem bizler yok. Nage sök yaptı mı? Senge kutak var. Yo senge kutak var. Vicdanın. İyi nastırın hem yok. Hadi şey kılı. Gütçe. Gütçe sen bana oynamayım. Opa hürmetin bak koy. Can opa. Koy beni. Uruşturma. Erkileşme. Yedirme beni. Koyun ray. Bütü yapılaşmıyor. Ben yapılaştım. Hem bakı cahide. Men hammasi joyida o'ynaman, iltimos, gaplashib oldim men. Qo'y, iltimos. To'xtab qo'y. Mana aloqam yo'q odamga. O'ynama nima gapini yechat. Mana aloqam yo'q odamga. Bo'ldi gaplashib. Men o'zimda zimma yo'q. Qo'y, yo'q gaplash. Yo'q gaplash. Xo'p gaplashib. Tort o'yin bo'lmoqchi emas. 10 minutga nigi tortadi, gaplash dedim, gaplasha oladi dedim. Men hozir gaplashdim. To'g'rimi? Balkon yaxshi qarormi shu? Yo'q, o'ynamayman. Buni so'kib qo'yaman, u xafa bo'ladi. Rashid qo'ytmasan deb. Buni qilsam bu meni. Nimaga o'ynamayman undan ko'ra? O'ynamayman. Ha, bo'ldimi? Bo'ldimi? Men prosta erkakni tushunganim uchun aytayapman-da, o'zlar kelishyapsin o'g'lar. Men razborda emas, qo'rqishda emas. Aka, bo'ldi, sizni tushundim dedim. Bo'ldi, tamam. O'ynamayman. Qachon kelishib menga telefon qilib, "Davay, gaz" desa o'ynayman. Ha, jalab keldingmi? Shartni bajarasanmi? Qildim-ku. E, ha, qildi. Ketdimi? Yo'lni bosib 5 minutga keladi, tortar. Bo'lsa yo'qmi? Tamam, ketdi bos. Chaqirib keldingmi? Assalomu alaykum, Zarabcha. Chaqirib keldingmi, nega? Qarzga almas olamiz hozir oxirlar. Keyin ishing yurishatda. Patxot qo'y. Bo'l, qiz bilan. Qiz bilan erkakning katta farqi bor. Yarim kilo. Farqi bor qiz bilan erkakning. Qiz bilan erkak katta farqi bor. Bu yarim kilo shakar bermaydi-ku bunga. Yarim kilo shakar bermaydi bu shotinga. Bizga ham bo'ladi. Bo'ladi, shuni ham bo'ladi. Shuni ham bo'ladi bizga. Balkon oxirida uringlar og'alar, urib qo'yadi balkon. Oxirida urib qo'yadi og'alar, oxirida. Ana amdi donator kelgan. Go'zal, pochchaga patrista qil. U! Bay rahmat. Aba! Voy, voy bitira. Alloh men ey yaratgan Parvardigonim, mana shu og'ajonni ham ishlari yurishib ketsin, donator tog'alab kelsin.
Allah'ım yaxşı gitsen şu birga ming bersen şu paparozani ham halol ish ko'tsin. Amin. Allah akbar. Ya Allohim, o'zing bu deb javob bergin shu bolaga. Gandonim 12 yil. Faqat gandon ishlatib, amla bilan yurib o'rganib qolgansan, ha? Faqat gandon ishlatasan, ha? Uchta sigaret berigan. Gugurt, gugurt, gugurt beradi balkon. Gugurt beradi, o'g'lar. Vay jalab. Vijdonim qabul qilmayapti-da, bo'ro, billa bularga shart berishga. Kim bor efirda bir kuchliroq odam bormi bir ey? Gap kibirlikda emas, bir kuchliroq bir o'ris puruslar, bir mirapiralar yo'qmi? Bir boshqa bir Tojikiston, bir Qirg'iziston yo'qmi bular? Yo'qmi? Skorpionka, skorpionkalar bo'lardi, yo'qmi bular? Nimaga shart beraman bularga? Qaranglar o'tir shuni. Bilad, nimaga shart berib? Vijdonim qiynaladi, meni vijdonim bor. Negina birinchi shart, burningni kesib tasha. Ikkinchi shart, kutingni kes 100 gram. Uchinchi shart, omingga tiqib, fuq etib tiqib ol qo'lingni. To'rtinchi shart, quloqingga qara. Tuflab 1 2 5 marta turasan. Bunga, bunga 5 marta suvga botirib, paq, paq etib tiz-tiz bu. Hayda. Tur, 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 aynen. Bilet. Kim var ağa bir? Yok mu ağa? Nik top kapsan o nima buldu? Ağa? Ağa? Balkon nima bunu hiç kim urmaya koydu? Ha? Keçiyem urmadı hiç kim. Nima urmaya koydu bu adamga? Nima bu yaptı balkon bunu? Nima urmay qo'ydi? Kimni? Ha? Hozir. Ayini tortinglar. Nima bular o'g'lar? Ya o'zi borib bular bilan o'yin qilsa bo'lmay qopti o'g'lar bularni. Patechkasi yo'q o'g'lar. Ana shundayda katta ketib, katta gapirgan odam qo'ta olmaydi keyin. Bular nolib qopti, balkon. Nuru koptu bular balkon. Nik top koptu bular oğalar. Ah bile. Ha rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ne oğlar uyanamaymiz. Ayı var mı efirde? Ayı, ayı hem yok da. Alo. Ha. Ha, yaxşı mısın? Matma gap. Çulsa. Yok. O'ynaymiz mı? Ha. Kim kim? Kimga kim kim o'ynaymiz? Men bugun chuti battle anaqa bo'lyapti. Bilmayman, og'a menga nima bo'lyapti? Xafa bo'lyapti, o'zi bilan o'zi gapirdi. Atvet tursam xafa bo'ladi. Bo'lmay qopti, og'a. Og'a bo'lmay qopti-yu. Yo'qqa keladi. O'g'a hech kim urmay qo'yibdi. 10 minut. Kim? O'g'limga aytdim, sovun olib keladi, sovun yeb beraman senga. Og'zimga qo'tog'im seni, hozir bir ikkita shit tushganiga qo'tog'imga bijir desam bitta shitga, ta bir drakon kelganda gapirasan. Ey og'zinga siske. O'zi 203 ista shot bilan lichni yutyapsan. Boya 33 ga 29 bo'ldi Gandor. Ikkinchi shot sak. A poqlo matmi? Senga tushmadi? Nima farqi bor? Senga tushmadi-ku? Nima farqi bor? Undan oldin kimga tushdi? Undan oldin Gandor. Undan oldin ikkita shot. Tushmo?
Alo. Senga gap tugib qopdi. Kir savun, kir. O'zingni bor. Kir. Kir savun bor, shundan olib kel. Da. Kir savun olib kel. Ishga bir turadi. Kir savun, uyda qolmadimi kir savun? A? Yo, bizda savun vaqti ishlatilmaydi. Savun ishlatilmaydi.